Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Joni Us kanali va mendan yangi video. Demak, bugun o'sha biz kutgan M7 ning barcha skillari ro'yxati to'liq shaklda chiqdi. Keling, shu skillarni birgalikda ko'rib olamiz. Videoni boshlashdan oldin albatta kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib bormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Demak, biz boshladik. Birinchi o'rinda ko'rib o'tadiganimiz, albatta bu birinchi o'rin kostyumi va u bilan birgalikda beriladigan qurol. Albatta ajoyib Ghost Aviator deb nomlangan ushbu kostyumni ko'rishimiz mumkin. Kostyum albatta ajoyib. Jenski personaj uchun mos keladigan bunaqangi qo'g'irchoq kuylagiga o'xshab ketgan jenski personaj uchun skinni taqdim etishgan. Bu yerda demak DP uchun ham skinni ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Yaxshi, albatta DP uchun juda ham ko'plab skinlar chiqqan, lekin nimagadir unchalik yoqman. Bu kostyumga mos ravishda 5-o'rinda bunaqangi shlyapasini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shlyapa ajoyib albatta, razrabochiklar harakat qilishgan, endi o'sha tematikaga mos ravishda, o'sha kostyum tematikasiga mos ravishda chiqarish. Lekin shlem manga juda ham yoqdi. Shlem bomba qilib tayyorlashdi. Lekin bu Gold Porcelain deb nomlangan shlem tematika qanaqa tematikada ketayotgani to'g'risida apredelista qila olmadim. Xabaringiz bor, anchadan beri chotki transport uchun o'tgan sezonda berishdi, uni oldingisi mototsikl uchun berishganda, hozir esa undan darak yo'q. Ya'ni transport uchun skinni qo'yishmayapti. Avatarkasi 15-o'rinda biz bunaqangi 100-o'rin kostyumi avatarkasini qo'lga kiritishimiz mumkin bo'ladi. Bizda 20-o'ringa bunaqangi brilok bo'lsa kerak bu, adashmasam. 20-o'ringa prosta brilokni o'zini qo'yishdi. Bu turki rasogarchilik. Transport uchun skin, moto uchun skinni ko'rishimiz mumkin. 30-o'rinda bizda mashina uchun emas, bizda moto uchun, mototsikl uchun skinni ko'rishimiz mumkin. U bilan birgalikda yana bir mifik emotsiyani qo'yishgan. Endi bu mifik bo'ladimi yoki mifik bo'lmaydimi, unisini bilmayman. 40-o'rinda bizda M16A4 uchun skinni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Haliroq bularni ham rasmlarini birgalikda ko'rib o'tamiz. Hozircha faqatgina mayda rasmlari. 50-o'rin kostyumi. Demak, bosh kiyimi bu yerda legendarka, kostyumni o'zi mifik. To'g'risi razrabochiklar yana jimot bo'lishdi, boshladi. Kostyumni mifik qilishdi, bosh kiyimni esa legendar. To'g'risi pul olishyapti, normalni ketayotgandi, ikkalasini ham mifikski berishayotgandi. Lekin nimagadir bu, manimcha beta versiyani bagi bo'lishi mumkin, balki bagi emasdir, lekin bu yerda biz legendarka shaklida bosh kiyimini ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Afsus, men ko'proq narsa kutgandim bu yerda. Kostyum zo. Mototsikl 3-o'rin uchun mototsikl mana bunaqangi ko'rinishda bo'lar ekan. Albatta, mototsiklga gap bo'lishi mumkin emas. Zo menga juda ham yoqdi. Mototsikl uchun ham skillar juda ham ko'payib ketdi. Endi nima ham qilaylik? Razrabochiklar albatta harakat qilishmoqda. Yaxshi. Bu yerda o'sha boyagi M16A4 uchun beriladigan skin, bu aldashmasdan 40-o'rin dedi. Ko'rinishi menga juda ham yoqdi. 1-o'rinda beriladigan DP'ni bu yerda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. DP ham shunchaki ajoyib bomba DP'lardan bittasi. Bu kostyum menimcha RP nimada qo'yilsa kerak, bu kostyumni men ko'rmadim. RP'da qo'yilsa kerak. Demak, 7-chi nima Royal Pass, bu yerda emotsiyasini ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Yaxshi. Kichik bo'lmasa, boricha sizlarga ozroq bo'lsa ma'lumotlarni agar yetkaza olgan bo'lsam xursand. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan qisqa va lo'nda video jam shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmang. Kelasi videolarda, streamlarda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'linglar.